Katta Farg'ona kanalida cho'kib ketgan 13 yoshli sportchining jasadi 2 metr chuqurlikdan topildi. Ta'kidlanishicha 2021-yilning 5-mart kuni soat 16:00 da O'zbekiston tumanining Beruniy mahalla fuqarolar yig'ini Alisher Navoiy ko'chasida yashagan 13 yoshli Umidjon Abdusattorov ehtiyotsizlik oqibatida Katta Farg'ona kanalida cho'kib ketgan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston tumani hokimligi va huquqni muhofaza qiluvchi idoralar tomonidan tezkor qidiruv-qutqaruv ishlari olib borilgan. Ma'lum qilinishicha, yigitchaning jasadi Farg'ona viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasining maxsus mintaqaviy qidiruv-qutqaruv otryadi g'avvoslari tomonidan hodisa sodir bo'lgan joydan 1200 metr uzoqlikda 2 metr chuqurlikdan topilgan. O'zbekiston tumani ichki ishlar bo'lim boshlig'i Baxtiyor Najmiddinovning ma'lum qilishicha, Umidjon Abdusattorovning jasadi 2021-yilning 8-mart kuni soat 12:00 da suv tubidan olib chiqilgan. Hozirda unga nisbatan belgilangan tartibda sud tibbiy ekspertiza tayinlanmoqda.